Assalomu alaykum. Aka, 1 minut bezovta qilaman. Xonada ishlayman. Man bola qochib ketdi, deb qidiryapmiz, aka. Butun shahar qidiryapti, ko'rmadingizmi? G'alatiroq. Aka, o'zi rasmingizni ko'rsatasiz. Qanday? Yo'q, o'zim emas. Odam odamga o'xshaydi, aka, nima deysiz? Ko'rmadingizmi? Ko'rgan. Lekin ehtiyot bo'ling, aka. Sizga maslahat, o'zingiz turmang. Xavfli-da bu. Ha, aka? Siz ham xavfli odam ekan. Rahmat. Uzr lekin, брат. Assalomu alaykum. Aka, charchamaysiz. Ha, Namangandan keluvdim, mehmon edim-da. Ana Brent Rose Yunusobodda deb tushuntirishib topolmayapman. Manzil qayerda edi, aka? San jinnixonani ochmaganmisan, mabodo? Tinchlikmi, aka? Boya rasmiy ko'rsatsa, hozir nima deyapsan? Ya, kimgadir o'xshatdingiz, aka? Ha, kimga o'xshatish kerak? Bor, nari Manzilni bilasizmi, bilmaysizmi? Shuni ayting, aka. Chiroyli muomala qilsangiz Ana muomala bo'ladi. qilish kerak. Chiroyli. Bu sizga xavfli dedimi? Ushang, aka. Ushang, yordamlashib yuboring, ushang deyapman. Ushlamaysizmi, aka? Aka, ushang desa ushlayveradi. Kameraga olyapti, aka. Prank qasam qilsamiz, aka. Rozi bo'lsangiz postga joylaymiz videoni, aka. Просто kayfiyat uchun. Emotsiya qalay bo'ldi, aka? Kutmagandim, to'g'risi. Aka, Brent Rose nimaga gapirdi, bilasizmi? Yengillikni jinnisi bo'pti Brent Rose, aka. Qadrdonlar, Brent Rose'da yengillikni jinnisi. Endilikda siz ertalabda turib Abu borishingiz shart emas. Biz va Brent Rose'dan ajoyib taklif. Bu videoni Optum kiyim-kechak bilan shug'ullanadigan okalarga yuborib qo'yamiz. Endilikda siz ertalab turib Abu Saxiy yokida qanaqadir bozorga borishingiz shart emas. Bu bilan ham vaqtingizni, ham pulingizni tejab qolasiz. Sizga undan ham yaxshi taklif beramiz. Endilikda siz Brent Rose'dan Optumga ham savdo qilsangiz bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, assortiment нереальный katta. Arzon narsadan tortib premium sifatdagi narsalargacha bemalol Optum xarid qilsanglar bo'ladi. Mijozlarimiz uchun eng qulayliklardan biri ertalab kundan kechki 22:00 gacha bemalol kelsangiz bo'ladi. Agarda sizlar ko'proq xarid qilaman desanglar, 24/7 ishlaymiz. Albatta telefonlashib kelasizlar. Bitta model va rang uchun 10 mingtagacha zakaz olamiz. Albatta bu kelishuvga va narxga bog'liq. Brent Rose barcha filiallarida amal qiladi. Brent Rose to'g'ri tanlov. Jigar kibir bo'lmay, yurakchani qizartirib qo'ying.